Assalomu alaykum Shuhrat aka, mana mana shunaqa bo'ladi-da, bizdan xarid qilgan pavloniyalaringiz. Mana mana shunaqa baland bo'lgan. Bu o'tgan yili bahorda ekkanmiz. Texnический срез qilganmiz. Mana sizga jo'natadiganimizni ham o'zimiz texnический срез qilib beramiz tegidan. Mana mana shunaqa o'sadi, технический срезdan keyin shunaqa o'sadi mana. Agrotexnikalarni o'zimiz itap-maytap o'rgatib boramiz. Mana bunu tegi tomiri 2 yillik, mana tepasi mana 1 yillik shunaqa o'sgan Shuhrat aka. Mana devyatkalik Shuhrat akamiz pensiyaga chiqqanlar mana shunaqa bizdan pavloniya shunaqa sortini xarid qilgan. O'zimiz borib o'rgatib boraman o'zim, mana tegilariga biogon ko'p qo'shilgan bunga. Alloh xohlasa mana Shuhrat akaga jo'natadigan payt YouTube kanalga qo'yamiz. Jo'natganlarimizni ham Shuhrat aka ham o'zi bir-ikki so'zlar aytib, yoshlarga motivatsiya qiladi. Maslahatlar berib, videoga olamiz hali. Barcha qo'shni respublikalarga ham hali keladi. Klientlar ularni ham videoga olib YouTube kanalga qo'yamiz. Toshkent viloyati barcha shaharlardan bizdan kim zakaz qilgan bo'lsa, Alloh xohlasa mana Технический срезден кейин яхши карасаңлар мана мана шунака ўсади. Этап-этап барчасини ўрғатиб борамиз. Мана Шуҳрат ака Аллоҳ хоҳласа мана ҳозир қорлар ериса Шуҳрат акага ҳам жўнатамиз, бошқа клиентларга ҳам барчасига жўнатамиз. Ҳаммага омад, раҳмат, соғ бўлинглар.